Смех и грех. На третий день привезли. Uchinchi kun deganda bizni tomografiyaga olib kelishdi. Tomografiya o'pkaning 80% shikastlanganini ko'rsatdi. Ertalabki 10 dan beri tez yordamda o'tiribmiz. Onam nafas ololmaganidan kislorod beryapmiz. Qayerga telefon qilsak ham bizni hech qayerga qabul qilishmayapti. Natija yo'q. Hamma tushunamiz sizni. Vaziyat shunaqa, kuting deydi. Nimani kutaylik? Kimni kutaylik? Tushunmayapman. Bu Sibirdagi Omsk shahrida onasini COVID-19 dan saqlab qolishga urinayotgan ayol. Rossiya koronavirusning yangi to'lqini ostida qolyapti. Butun mamlakat bo'ylab bemorlar dori-darmon va kasalxonalardagi karavotlarning keskin yetishmasligi, tomografiyalarga navbat juda uzayib ketgani, shifokorlar esa tibbiyot xodimlari va sun'iy nafas beruvchi jihozlarning kamligidan shikoyat qilishmoqda. Oxirgi 24 soat ichida COVID-19 ni yuqtirganlar va undan vafot etganlar soni yana rekord darajaga chiqdi. Rossiya payshanba kungi holatiga ko'ra 17717 ta yangi yuqtirish hollari qayd qilingani va rekord 366 odam vafot etganini bildirdi. Rossiyada koronavirusdan vafot etganlar soni 27000 kishidan ortdi. Ijtimoiy tarmoqlarda ba'zi viloyatlardagi o'likxonalar to'lib ketgani va yerda yotgan qora qoplar aks etgan videolar tarqalishi ortidan rasmiylar bu vaziyatni tasdiqlashdi. Jumladan Novokuznetsk shahridagi morgda 20 tacha qora qoplar, katalkalar va polda, xususan dahlizda yotgani aks etgan. O'likxonalar to'lib ketgani haqidagi xabarlar kamida yana 5 ta hududdan olindi. Kostromada bu holatni patologoanatom vrachlar keskin yetishmayotgani bilan izohlashsa, 6 oy sog'liqni saqlash ma'muriyati odamlar koronavirusdan vafot etgan yaqinlarining jasadlarini olib ketishga shoshilishmayotganini sabab qilib ko'rsatdi. Davlat rahbari Vladimir Putin chorshanba kuni vazirlar bilan o'tkazgan uchrashuvida bosh vazir o'rinbosari Tatyana Golikova ahvol keskin yomonlashganini aytdi. Kechagi holatga ko'ra kasalxonalarda faqat 19.1% kravatlar bo'sh. 46 ta viloyatda qo'shimcha kravatlar soni Rossiyadagi o'rtacha ko'rsatkichdan past. Eng keskin vaziyat 16 ta viloyatda yuzaga kelgan. U yerda kasalxonadagi joylarning 90%dan ortig'i to'lgan. Ammo viloyatlardagi shifokorlar vaziyat Golikova aytgandan ancha jiddiy ekanini bildirishmoqda. Ba'zi joylarda shifokorlar yoppasiga virusni yuqtirgan, boshqalarda esa bosim tufayli ishdan ketishgan. Qrimdan 6 oygacha tez yordam mashinalari yetmayotgani xabar qilindi. Komi Respublikasi ma'muriyati ijtimoiy tarmoqlar orqali tibbiyot xodimlarini ishga taklif qila boshladi. E'londa xodimlarga bepul oziq-ovqat va mehmonxonada yashash va'da qilingan. Sverdlov viloyatida mahalliy matbuot Yekaterinburgdagi markaziy shifoxonadan 80 nafarcha tibbiy xodim prezident rag'batlantirish to'lovlari berilmaganidan arz qilib ishdan ketganlarini xabar qildi.